Qadrli yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan shiritmen ilovasini taqdim etamiz. Endi ilovamizda butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Payvandlash sexlari va ishlab chiqaruvchilari o'z mahsulotlarini sotishlari va e'lon berishlari ham mumkin. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va komentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda tadbirkorlar endi 4 ta toifaga ajratiladi. Bundesver Putinning hujumiga tayyorlanmoqda. Bild. Ukraina Rossiyaning qimmatbaho samolyotlarini urib tushirdi. Qirg'izistonda bo'lib turgan o'zbekistonliklar ogohlantirildi. Zelenskiy va uning jamoasi mojaroni muzlatishga hech qachon rozi bo'lmaydi. Andrey Yermak. Endi esa batafsil. Ukraina Rossiyaning qimmatbaho samolyotlarini urib tushirdi. Narxi 330 million AQSh dollari turadigan A50 samolyoti va 30 million AQSh dollari turadigan IL-18 samolyotlari Ukraina hududida urib tushirilgani xabar qilinmoqda. Rossiyalik harbiy blogerlar ham buni tasdiqlamoqda. Bundesver Putinning hujumiga tayyorlanmoqda. Bild. Germaniya armiyasi 2024-yilda Rossiya tomonidan hujumga tayyorlanmoqda. Bild tomonidan qo'lga kiritilgan maxfiy hujjatga ko'ra, 2024-yilning iyuniga qadar Rossiyaning bahorgi hujumi natijasida Ukraina ustidan g'alaba qozoniladi. Keyinchalik Rossiya qurolli kuchlari Boltiqbo'yi davlatlariga ko'chib o'tadi va sentyabr oyida Rossiya Belarusiyada Zapad 2024 yirik mashqlar o'tkazadi. Dekabr oyida AQShda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovlaridan so'ng Rossiya ularning falaj bo'lgan siyosiy ahvolidan foydalanib, Germaniya bilan chegara mojarosini boshlashi mumkin. X noma'lum kuni NATO bosh qo'mondoni 300 ming askarni, shu jumladan 30 ming Bundeswehr askarini mashqlar niqobi ostida sharqiy qanotga o'tkazishni buyurdi. Bild maxfiy hisobotini olgan nemis armiyasi tahlilchilariga ko'ra, bu voqealarning ehtimolli rivojlanishining ssenariy ise shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Qirg'izistonda bo'lib turgan o'zbekistonliklar ogohlantirildi. O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasining Qirg'izistondagi vakolatxonasi mamlakat hududida bo'lib turgan o'zbekistonliklarga murojaat bilan chiqdi. Ma'lum qilinishicha, Qirg'iziston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 10-oktyabrdagi 541-son qaroriga muvofiq chet el fuqarolarining mamlakatda bo'lish tartibi to'g'risida nizomi tasdiqlangan. Yangi nizom bo'yicha, agar chet el fuqarosi mamlakatda 60 kun davomida ro'yxatdan o'tmasdan qolsa, u viza uchun ariza topshirishi yoki shu vaqt ichida mamlakatni tark etishi kerak. 60 kunlik muddatni to'ldirib, Qirg'izistondan chiqib ketgan fuqarolarga yana 60 kundan keyin kirishga ruxsat beriladi. Chet el fuqarolarining mamlakatda qolish muddati chegarani kesib o'tgan kundan boshlab 00:01 dan boshlab kalendar kunlarida hisoblanadi. Hisoblash tashqi migratsiyani hisobga olish tizimining avtomatlashtirilgan tizimi tomonidan amalga oshiriladi. Tizimga kirishning imkoni bo'lmagan yoki tizim ishlamagan taqdirda hisob-kitob davlatning vakolatli organi tomonidan xorijiy fuqaroning amaldagi hujjatidagi kirish-chiqish sanasini hisoblagan holda amalga oshirilishi belgilangan. Shu munosabat bilan ushbu mamlakat hududida bo'lib turgan talabalar, turli sohalarda faoliyat yuritayotgan vatandoshlarni Qirg'iziston tomonidan qabul qilingan ushbu qaror talablariga rioya etishlari tavsiya etiladi, deyiladi xabarda. Zelenskiy va uning jamoasi mojaroni muzlatishga hech qachon rozi bo'lmaydi. Andrey Yermak. Ukraina prezidenti devoni rahbarining so'zlariga ko'ra, Kiyev Rossiya boshlagan urushni muzlatish g'oyasiga hech qachon rozi bo'lmagan va qabul qilmagan. Bu Ukraina jamiyati uchun nomaqbuldir. Ukrainaga muzlatilgan mojarolar kerak emas. Ukrainaga adolatli dunyo kerak, deya ta'kidladi Yermak Davosdagi matbuot anjumanida. Tadbirkorlar endi 4 ta toifaga ajratiladi. 15 yanvar kuni prezident Shavkat Mirziyoyev tadbirkorlarning barqarorlik reytingini joriy qilish bo'yicha taqdimot bilan tanishdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Tadbirkorlikni rivojlantirish davlat iqtisodiy siyosatining ustuvor yo'nalishi bo'lib, bu 5 million aholi bandligini ta'minlashda juda muhim o'rin tutadi. Bu maqsadlar uchun 83 trillion so'm va 275 million dollar kredit hamda subsidiya
yo'naltirilishi ko'zda tutilgan. Reyting joriy qilinishi tadbirkorlar faoliyati uchun o'ziga xos rag'bat bo'ladi. Buning ahamiyati haqida davlat rahbarining tadbirkorlar bilan ochiq muloqotida aytilgan edi. Shundan so'ng mazkur reytingning mezonlari va tartib-tamoyillari ishlab chiqildi, deyiladi xabarda. Unga ko'ra, tadbirkorlar faoliyat davri, rentabillik darajasi, to'lov intizomi, aholi bandligidagi o'rni va ish haqi kabi 23 ta mezon asosida 4 ta toifaga ajratiladi. Bu soliq, adliya va sud organlari ma'lumotlari asosida shakllanadi. Har bir tadbirkor o'z o'rni va bahosini real vaqtda bilib borishi mumkin bo'ladi. Qayd etilishicha, reytingi yuqori tadbirkorlar uchun barcha soliq tekshiruvlari bekor bo'ladi. Qo'shilgan qiymat solig'i summasi bir kunda va boshqa soliq turlari bo'yicha ortiqcha to'lov 3 kunda qaytarib beriladi. Tovarlarni import qilishda va sotishda qo'shilgan qiymat solig'ini bojxona va soliq organlarida o'zaro hisobga olish imkoniyati yaratiladi. Auksionda olingan davlat aktivlari va yer uchastkalari qiymatini bo'lib to'lash muddati esa 3 yildan 5 yilgacha uzaytiriladi. Bunda kamida 15% miqdorida dastlabki to'lovni bir yo'la amalga oshirganda qolgan summaga yillik foizlar hisoblanmaydi. Bunday reyting shuning uchun ham muhimki, endi tadbirkorlar faoliyatiga soliqchilar emas, elektron tizim baho beradi. Kelgusida subsidiya, imtiyoz va preferensiyalar reytingdan kelib chiqib beriladi. Ko'rsatkichi past bo'lgan intizomli tadbirkorlar safiga kirish va ko'proq imkoniyatga ega bo'lish uchun harakat qiladi, deyiladi xabarda. Bundan tashqari, bu reyting tadbirkorlarga o'z hamkorlari to'g'risida ishonchli ma'lumot beruvchi himoya tizimiga aylanadi. Ya'ni, shubhali shartnomalar va insofsiz raqobatga chek qo'yilib, yashirin iqtisodiyot qisqaradi.